Bu videoni nechta odam ko'rishi avvaldan rejalashtirilgan va siz nimaiki qilmang, baribir uni o'zgartira olmaysiz. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Javohir va bugungi videomizda o'zimni bir g'alati, qaysidir ma'noda ahmoqona bo'lgan g'oyalarimni, ya'ni mana shu borliq, hayot bo'yicha qanaqadir fikrlarni bo'lish uchun yozib olyapman bu videoni va siz oladigan narsa balki hech narsa, balki juda ko'p narsa olishingiz mumkin. Ya'ni bu sizni qiziqishingizga bog'liq. Demak, sizga mana shu borliq haqidagi, hayot haqidagi fikrlar qiziq bo'lsa, videoni ko'rishda davom eting. Agar bu sizga qiziq bo'lmasa, videoni mana shu yerda to'xtatishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Xo'p, bu videoda nimani gaplashamiz? Hammamiz o'ylanib qolamiz. Menimcha hamma o'ylanib qoladi, chunki baribir kech payt, ayniqsa uxlashdan oldin nimanidir o'ylab yotasiz-da. O'zi nimaga yashayapman? Bu hayot qanaqa hayot? Bizdan boshqa yana hayot bormikin koinotda? Bir xil videolarni ko'rasiz, ya'ni koinot o'ta ulkanligi haqida, ya'ni yerdan tashqariga chiqadi quyosh sistemasi va boshqa yana yulduzlar to'plami, galaktikamiz, galaktikalar to'plami, har xil klasterlar va oxiri borib koinotimiz. Butun koinot va u yog'i nazariyalar, ya'ni yana boshqa koinotlar bor degan fikrlar ham bor. Va meni miyamga nima kelib qoldi? Meni miyamga, endi tasavvur qiling, men bu gaplarni gapiryapman. Siz bu gaplarni eshityapsiz va siz hozirgacha mana shu videoni to'xtatmadingiz. Ya'ni chiqib ketmadingiz. Demak, sizni nimadir qiziqtiryapti va bu nima bo'lishi mumkin? Ya'ni hozir siz o'zingizni xohishingiz bilan o'tiribsizmi yoki bu oldindan planlashtirilganmi? Ya'ni rejalashtirilganmi? Tasavvur qiling, siz o'ta kuchli taxmin qila oladigan, taxmin qila oladigan demaylik, hisob-kitob qila oladigan odamsiz. Ya'ni meni qo'limda 10 ta shar bor. Yumaloq kichkinagina sharlar bor. Va men uni shunoq qilib otib yuboraman. Hammasi har tomonga sochilib ketadi. Endi siz shuni hisoblay olsangiz, tasavvur qilaylik, buni hisoblash balki imkonsizdir. Nazariy jihatdan tasavvur qilaylik, imkoni bor. Nazariy jihatdan juda ko'p narsaning imkoni bor. Siz shuni hisoblay oldingiz. Ya'ni ularni og'irligini, xona haroratini, shamol tezligini, meni demak otishda sarflagan kuchimni va uni demak yerda gravitatsiyasini hamma yo'g'ini hisobga oldingiz. Men ya'ni otyapman, meni qancha kuch bilan otyapman va qayerda to'xtatdim, qancha miqdorda kamayib bordi va qayerda to'xtadi va ular qanaqa bo'lib otilib ketdi va qaysi tomonga uchishini hammasini siz nazariy jihatdan agar hisoblay olsangiz, demak ularni qayerga borib to'xtashigacha hisoblay olasiz. To'g'rimi? Ha, bu imkonsiz, lekin nazariy jihatdan bundoq o'ylab qarasak, ha, agar hisoblay olsangiz, demak oxirigacha hammasini hisoblay olasiz. Demak, bu borliq yaralishi, katta portlash teoriyasi bor, bilasizlar. Ya'ni ilmiy tomondan shunaqa tushuntiriladi. Borliq qanday yaralgan? Katta portlashdan yaratilgan. Katta portlash nima? Bu o'sha, demak, hech narsa bo'lmagan, na vaqt, na modda, na hech narsa bo'lmagan. Va qachondir o'sha yo'q joyda, o'zi yo'qlikni ham tasavvur qila olmaymiz, yo'q joy deylik. Yo'q joyda yo'q nuqta portladi. U yo'q o'zi. Lekin nimadir sabab bo'lib portladi. Bu xo'p, u mayli. Bizni bu videodagi maqsadimiz uni tushunish emas. Bizni bu videodagi maqsadimiz shunchaki bu borliq tasodifmi yoki tasodif emasmi, shuni o'ylab ko'rish. Aytaylik, ana o'sha katta portladi va koinotdagi jamiki materiyalar, ya'ni borliq, umuman bizni tashkil qilib turgan borlig'imiz, umuman moddalar, atomlar deylik, eng mittisini atomlar deymiz, to'g'rimi? Atomlar deylik, hammasi sochilib ketdi. Va undan ortig'i bizni koinotda yo'q, ya'ni undan ortig'i paydo bo'lib qolishi mumkin emas. Chunki hammasi o'sha paytda portlab bo'lgan. Va agar siz boyagi sharni hisoblay oldingiz va endi yana ham ulkanroq, bu mislsiz ulkan hisob-kitob, ya'ni ana o'sha katta portlashni hisoblay olsangiz, tasavvur qilaylik.
Siz katta portlashni hisobga oldingiz. Hisoblay oldingiz. Va bundan chiqdiki, siz har bir xatti-harakatlarni, koinotda bo'ladigan har bir sekund, har bir millisekund, har bir mikrosekundlarni ham demak hisoblay oladigan bo'lishingiz kerak. Ya'ni nazariy jihatdan agar buni hisoblay olsangiz, demak hammasini hisoblay olishingiz mumkin. Demak siz mantiqan o'ylab qaraganda kelajakni ham bashorat qila olasiz. Bundan chiqdiki, bizning hayotimiz hammasi rejalashtirilganmi? Ya'ni agar buni hisoblashning imkoni bo'lsa, nazariy jihatdan mundoq o'ylab qarasa, ha. Kvant darajasida kerak bo'lsa, hammasini hisoblab olishingiz mumkin. Qanaqa darajada portlagan va u moddalar qayerlarga sochilgan. Misol uchun qaysi modda qayergadir uchgan, urilgan, surtilgan va har bir hozirgi bo'layotgan voqealar oldingi sabablarga bog'liq bo'ladi. Ya'ni bu videoni siz ko'rib qoldingizda, sizni miyangizda, qiziq, nima haqida gapirar ekan degan anaqa bo'ladi-da, faraz bo'ladi. Ya'ni buni sizni o'zingiz qilmaysiz, buni sizni genlaringiz qiladi. Buni sizni demak ichki kimyoyingiz qiladi. Ya'ni o'zingizda ishlab chiqariladigan qandaydir moddalar va sizni kayfiyatingizga ta'sir qiladigan, sizni qaror qabul qilishingizga ta'sir qiladigan moddalar bunga turtki beradi. Ya'ni bu siz emassiz-da, siz juda ko'plab hujayralardan, atomlardan tashkil topgansiz xolos. Va o'sha atomlar o'sha katta portlash davridan beri bor, mavjud. Ya'ni bu borliqda hech narsa qayerdandir kelib qolmaydi, paydo bo'lib qolmaydi o'zidan o'zi. O'sha paytda portlagan bo'ldi, o'shundan boshqa hech narsa yo'q. Va sizdagi o'sha aytgandek atomlar o'sha turli demak ko'rinishlarda, turli bosqichlardan o'tib kelgan. Va qachondir misol uchun sizni tarkibingizdagi hujayralar, atomlar qaysidir misol uchun olmani tarkibida bo'lgan bo'lishi mumkin va uni kimdir yegan, o'sha oila a'zolaringizdan va umuman sizga mana shu ta'sir qilgan. Ya'ni har bir arzimas kvant darajasidagi o'zgarishlar ham baribir hammasi rejalashtirilgan va siz o'zingiz qanaqadir qaror qabul qila olmaysiz. Bular hammasi mana prosta shunchaki miyamga kelib qolgan narsalar akalar. Bu hech qanaqa bir teoriya yoki teoriya deyishimiz mumkin. Oldindan mavjud bo'lgan narsa emas. Bu shunchaki o'ylab qoldim. Agar hisoblay olsak, demak hammasini hisoblash mumkin. Ya'ni hozirgi davrgacha, o'sha katta portlashdan hozirgi davrgacha va bizni turgan paytimizgacha va bundan keyingisini ham agar biz o'ta kuchli hisob-kitob mashinasiga ega bo'lsak, hammasini hisoblashimiz mumkin. Demak, bu hayot rejalashtirilganmi? Buni kimdir rejalashtirishi shart emas. Shunchaki agar buni hisoblay olsak, demak, tasodiflar yo'q bo'ladi. Bu shunchaki 2 ga 2 ni qo'shsak tasodifiy raqam chiqmaganidek. Ya'ni 2 ga 2 ni qo'shsak 4 chiqadi. Tasodifiy qanaqadir raqam chiqib qolmaydi. Demak, bunda tasodif yo'q. Agar hisob-kitob qila olsak. Qiziq-a? Sizlar ham o'ylab ko'rganmisizlar mana shunaqa narsalarni? Ya'ni o'zingizlarda qanaqadir sababiylar bo'lsa, ya'ni sabab emas, qanaqadir fikringiz bo'lsa, shu haqida izohlarda yozib qoldirsanglar, bu haqida bo'lishamiz. Menimcha bu mavzu ko'pchilikni qiziqtiradi va bo'lib ham aynan videoni hozir mana shu joygacha ensa qotirmasdan ko'rib o'tirganlarni juda qiziqtiradi menimcha. Chunki bu qiziq mavzu. Endi men uzr so'rayman, men bunaqa sharoitda video qilayotganimga, chunki menda unaqa studiyalar, bir nimalar yo'q, bilasizlar. Men shunchaki o'tiraman, video qilaman. Men hozirgina ham, misol uchun, g'oyalarni qanaqadir ssenariyga tuzib olib, bir boshdan gapirib ketmayapman. Shunchaki miyamga kelgan gapni shu paytida gapiryapman. Va men izlanib ko'rganimda bunaqa g'oya, ya'ni aynan menikidek g'oya yo'q ekan-ku. Lekin menikiga o'xshash g'oyalar bor ekan. Ya'ni hammasi rejalashtirilganmi, o'sha qaysidir ma'noda, ya'ni 100% emas, 50%. Meni fikrim bo'yicha, endi meni fikrim emas, meni g'oyam bo'yicha, men miyamga kelib qolgan g'oya bo'yicha hammasi 100% rejalashtirilgan va meni bu gaplarni gapirib o'tirishim ham rejalashtirilgan. Chunki rejalashtirilgan degan so'z bunga mos tushadimi, tushmaydimi bilmadim to'g'risi. O'zim ham chalkashib qolganman shu yerda. Chunki rejalashtirilgan bo'lishi uchun kimdir rejalashtirgan bo'lishi kerak.
Mani g'oyam bo'yicha bu narsa nu rejalashtirilgan bo'lishi shart emas. Balki rejalashtirilgandir, lekin bu rejalashtirilgan bo'lishi shart emas. Mani aytmoqchi bo'lgan gapim bunda emas. Ya'ni biz agar hisoblay olsak, mana bitta o'sha asosiy narsam, agar biz kvant darajasida hisoblay olsak katta portlashni, demak hozirgacha bo'lgan davrni va bundan keyingi davrlarni bila olamiz va biz o'tmishni bashorat qilishimiz mumkin. Kelajakni bashorat qilishimiz mumkin. Nu, o'tmishga nisbatan bashorat ishlatilmasa kerak. O'tmishni aniq qanday bo'lganini bilib olishimiz mumkin agar hisoblay olsak. Chunki o'sha davrdan boshlab o'sha millisekundlar darajasida hisoblab kelaversanglar, o'sha har bir yil, har bir million yil, milliardlab yillar o'tadi va qaysidir vaqtda bizni davrimiz keladi va bizdan keyingi davrni ham sekin-sekin hisoblab ketsak bo'ladi. Shunaqa. Xo'p, menimcha o'zimda bor, ya'ni xayolimda bor hamma narsani aytib bo'ldim va buni hech qanaqa bir boshqacha ma'noga yo'ymasligilarni so'ragan bo'lardim. Bu shunchaki o'sha kech payt uxlab yotganda, ya'ni uxlolmay yotganda miyaga kelib qolgan xayollar xolos. Va agar sizda ham shunday xayollar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Birgalikda bo'lishamiz va bu video sizga yoqdimi yoki yo'qmi? Izohlarda yozib qoldiring. Va eng qizig'i, mana shu mani nazariyam bo'yicha izohlarda yozib qoldirishingiz yoki qoldirmasligingiz bu o'sha katta portlash davridayoq belgilab berilgan. Ya'ni o'sha paytdan qayerlargadir borib, nimalarnidir shakliga kirib kelgan atomlaringiz hozir sizni qanaqadir qaror qabul qilishingizni boshqaryapti va komment yozishingiz yoki yozmasligingiz ham unga bog'liq. Hozir men yozaman, misol uchun mana yozmadim, nima o'zgaradi? Yo'q, siz hech nimani o'zgartira olmadingiz. O'sha miyangizda bor narsa, ya'ni oldindan mavjud edi, oldindan ma'lum edi. Mani g'oyam bo'yicha. Shunaqa gaplar. Xayr, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat.